hammaga assalomu alaykum video darsligimizni davom ettiramiz bugungi video darsligimizda javani nomlash qoidalari standartlari haqida gaplashib o'tamiz hop nomlash qoidalari nomidan aytib turibdi u har bir namingda ya'ni u o'zgaruvchi bo'ladimi klass bo'ladimi yoki funksiya bo'ladimi albatta qoidalarga asoslangan holda standartlarga asoslangan holda bajarishimiz kerak bo'ladi umuman nomlash qoidalari nimaga kerak bo'ladi degan savolga javob beradigan bo'lsak masalan aytaylik ertaga yoki katta proyektlarda ishlaydigan bo'lsanglar masalan ming qatordar balki undan ko'pdir yoki nechadir oylab ishlaydigan proyektlaringiz bo'lsa bir nechadir oy oldin qilgan klassingizni yaratgan klassingizni yoki funksiyangizni nima ish bajarishini esinglardan chiqarib qo'yishinglar mumkin bu oddiy holat hammada bo'lib turadi va shu sababdan ham nomlash qoidalarga asoslasshimiz kerak ya'ni har bir funksiyani yoki har bir klassni aynan nima vazifa bajarishini nomiga berib ketishimiz kerak masalan main klassn yozdik bu bilib turibmiz main yoki boshqa narsa yoki o'tgan safargi misollarimizdan olib ko'radigan bo'lsak bo'lsaksm deb yozdim ya'ni любой ko'rgan odam biladiki bu ikkita sonni summasini hisoblab beryapti ya'ni u qanchadir vaqt o'tganingizdan o'tgandan keyin ham bu shuni nomiga qarab turib nima ish bajarishini albatta funksiyani nima ish bajarishini bilib olamiz ho'p kelinglar man sizlarga kichkina qilib qoidalarni yozib boraman birinchi o'rinda ma'no berish kerak bu xoh klass bo'lsin yoki funksiya bo'lsin yoki variable bo'lsin u narsa ma'no bera olishi kerak yoki masalan ertaga sheriylar bilan ishlaydigan bo'lsanglar sherinlar hech qachon sizlarni kodinglarni nima deydi tekshirib o'tirmaydi shunchaki siz yozgan klassingiz yoki funksiyangizga qarab turib nima ish bajarishini tushunib oladi shuning uchun ham har bir klass o'zgarish va funksiyaga birinchi o'rinda qanaqadir ma'no beradigan nomlab ma'no beradigan nom bilan nomlab ketishinglar kerak ikkinchi o'rinda bu javani o'zini standartlari javan standartlari hozir aynan nimaligini hozir ko'rib chiqamiz klasslarda birinchi o'rinda klass haqida gaplashamiz klassda agar nomlashda uh, bo'ladigan bo'lsa birinchi o'rinda katta harflardan bosh harflardan boshlashimiz kerak masalan bein harfi bilan oi kelin bitta alohida klass yarata qolamiz new java klass va aytaylik uh, test klass deb yozaman va mana ko'rib turibsizlar birinchi bo'lib bosh harfda klassimiz nomini yaratib oldim va keyingisi integer masalan h ya'ni qanaqadir variablega agar yaratadigan bo'lsam integer h deb kichkina harfda yaratamiz ya'ni bosh harfi bosh harfda bo'lmaydi kichkina harfda yoziladi bu java standarti yoki agar <laughs> funksiya yozadigan <laughs> bo'lsak ularda ham xuddi shunaqa kichkina harfda boshlanadi calklate yoki boshqa narsa aynan nimaligini o'sha paytda berib ketilishi kerak что keyingi safar agar <laughs> ishlatmoqchi bo'lgan paytinglarda nima ish bajarishini bilib olishinglar <laughs> kerak bu javani standartlari edi faqat klasslarda bosh harflarda o'zgaruvchi va funksiyalarda kichkina harflarda boshlanadi uchinchisi jamani yana bitta standarti uh, hamma o'zgaruvchilar nomi camel case da yoziladi Camel case nima degani mana bu yerda ko'rishimiz mumkin test class bosh deb bosh harf yozildi test degan bitta so'z tugadi ya'ni уjе tüge, yani ikkinchi so'z boshlanyapti mana shu ikkinchi so'z boshlanishidan oldin kichkina harfda test class emas katta harfda test class deb yozilishi kerak ya'ni bitta gap so'zimiz tugadi ikkinchi so'zimiz bosh harfda yoki masalan eh uh, nima desak bo'ladi h friend desak masalan bu ham shunaqa ya'ni kichkina harfda boshlandi bitta so'z tugadi ikkinchi harfimizda ужjе ikkinchi so'zimizda uh, bosh harf uh, bilan boshlanadi yoki o'tgan safari ko'rgan narsamiz calculate sum deydigan bo'lsak calculate so'zi alohida va sam uh, bosh harfda yoziladi yana bitta narsa aytish esimdan chiqibdi funksiyani belgilashda nomalashda birinchi o'rinda u yoqda action bor ya'ni qanaqadir harakat bajariladi man aytib o'tganimdek calculate. ya'ni qanaqadir harakat bor yani bu uh, veriabdan ajratib turadigan bitta xususiyati yoki aytaylik agar keyinchalik uh, dastur dasturda masalan uzerni o'zi haqidagi hamma ma'lumot oladigan bo'lsa get me deb nomlashinglar mumkin yoki aytaylik telefon nomer oladigan bo'lsangiz, get phone. qanchalik qisqa bo'lsa manimcha shunchalik как nima desa bo'ladi tushunarliroq bo'ladi va boshqa userlarga ham unchalik boshqa dasturchilarga ham sheriklarga ham unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi agar aytaylik bizda get phone bor yoki yana bitta funksiya ichida qanaqadir ikkita vazifa uh, bajarayotganga o'xshagan nima desak bo'ladi vazifa bajaradigan qanaqadir funksiyamiz bor masalan ham uzer ham telefonni olib beryapti ham emailni olib beryapti o'zi bunaqa qilish mumkin emasu lekin baribir ko'rib chiqamiz agar naminda qanaqa bo'ladi get phone and email ko'rganinglardek get boshida kichkina harfda boshladik va keyingi so'zlar tugagandan keyin albatta bosh harfda yoziladi yoki user bor yo'qligini tekshiradigan nimadir bajaradigan bo'lsak qanaqadir funksiya bo'lsa check user desak bo'ladi yoki aynan nimaligini existence deb bersak bo'ladi ya'ni bor yo'qmi degan narsa ma'noni beradi check user existence так bu a, jamani nomlash qoidalari va bu bilan yuzerlarga masalan o'zinglarni sherinlarga nima desa bo'ladi osonlik tug'dirasizlar ya'ni o'zinglarga ham keyinchalik masalan bir oylab ishlaydigan proyektlaringiz bo'ladigan bo'lsa o'zinlarni eslab qolishinglar uchun aynan qaysi funksiya qaysi klass nima vazifa bajarayotganlini bilib olishinglar uchun albatta qo'l keladi shu bilan bugungi darsimiz tamom keyingi darslarga o'tishni albatta tavsiya qilaman rahmat